Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Samandar bey, bugungi videomiz Surxondaryo viloyati Termiz shahrida namunada bo'lib o'tyapti. Hurmatli obunachilar, bugun biz mana shu yerda bir musofirda yurgan opalarimizning nomidan keltiribmiz. Singillarni tabriklagan yetib kelganmiz. Xudo xolasa mana jannatim singlim degan gullarni ham olib kelganmiz. Xudo xolasa tadbir chiroyli o'tadi deb umiddamiz. Agar sizda ham taklif bo'lsa, albatta ekranga chiqqan tilga murojaat qilishingiz mumkin. Unda biz videorolikni boshladik. Qani ketdik. Gelinglar davraga aziz mehmonlar, akayu ukalar, opa singillar, davrani keng oling ey qadirdonlar. Bugun singlimning tug'ilgan kuni, ey davrani keng oling ey qadirdonlar. Bugun singlimning tug'ilgan kuni, ey davrani keng oling ey qadirdonlar. Bugün singlimning tug'ilgan kuni, tabriklayman. Baxtingiz muborak, 100 yil yashang, istaydi barcha. Omad yor bo'lsin sizga, tabriklaymiz. Tug'ilgan kuningiz singlim shirin, baxtingiz muborak, 100 yil yashang, istaydi barcha. Omad yor bo'lsin sizga. Mana opangizga gaplashing. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Rahmat. Mana sizga yana tortam olib keldik opalaringiz nomidan. Mana musofirda yurgan opalaringiz nomidan keltiribmiz. Mana jannatim singlim degan tortani olib keldik. Opalaringiz bor ekan, faxrlansangiz arziydi mana shunday. Mayli, rahmat. Bu yana siz uchun bir jonli jaroq qo'shiq aytib beraman. Jannatimda bu hayotni azobini totganimda sizan bo'la kimim bor ey yaqinlarim, aka uka aziz opa singillarim. Bu hayotni azobini totganimda sizan bo'la kimim bor ey yaqinlarim, aka uka aziz opa singillarim. Jigar qadrim jigaringni uzarkan, uzoq ketsang birov umid uzarkan. Qadringni chin qadrdoning sezarkan, sizan bo'la kimim bor ey yaqinlarim, aka uka aziz opa singillarim. Assalomu alaykum. Qadringni chin qadrdoning sezarkan, sizan bo'la kimim bor ey yaqinlarim, aka uka aziz opa singillarim. O'kinchdan ham sog'inch yomon bo'lar ekan, tiq tegmasdan yuraging qon to'lar ekan. Yaxshi kunda hamma yo'qlab kelar ekan, sizan bo'la kimim bor ey yaqinlarim, aka uka aziz opa singillarim, aka uka aziz opa singillarim. Bu qizni o'zim o'qitganman. Asosan qanday bo'ldi? Yaxshi, rahmat. Avvalambor shu opamlar shuncha hurmat qilib, izzat qilib jo'natishgan ekan. Ilohim bolalarni huzurini ko'rsin, vaqtini ko'rsin. Musofir yurtda yurgan xabarchi insonlarimizga rahmat deb qo'yaman. Ballarni o'pib qolaman. Turibman qaddim kerib, g'urur toqoyasida yuribman davrim surib. Dadam soyasida ravon umr yo'llarim, yuzorin gulsullarim, ko'kka yetar qo'llarim. Dadam soyasida dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashnadim hech so'nmadim. Dadam soyasida dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashnadim hech so'nmadim. Dadamni soyasida, dadamni soyasida, dadamni soyasida yashnadim hech so'nmadim. Dadamni soyasida, dadamni soyasida, dadamni soyasida yuribman davrim surib.
dadamni soyasida. Tirikligi davlatim, osh pishirar savlatim, onam mening jannatim, dadamni soyasida. Qizir nigoh soqolli, nuroni so'zi bolli, mendir xoqon misoli, dadamni soyasida. Dadamni soyasida, dadamni soyasida, yuribman davrin surib, dadamni soyasida. Opa meni yo'qlab keling, yarim ko'nglim to'qlab keling. Solinganman ona mehri, siz onamga o'xshab keling. Opa meni yo'qlab keling, yarim ko'nglim to'qlab keling. Sog'inganman ona mehrim, siz onamga o'xshab keling. Yurakinam ketmay nurab, jigaringiz xolim surablarim urab. Siz onamga o'xshab keling, olim surab, shoir umollarim urab. Siz onamga o'xshab keling, opa meni yo'qlab keling, yarim ko'nglim to'qlab keling. Sog'inganman ona mehrim, siz onamga o'xshab keling. Opa meni yo'qlab keling, yarim ko'nglim to'qlab keling. Siz onamga o'xshab keling. Do'st yor vafo qilmagan. Charchamayapsizmi tog'a? Kafeda zo'rmi? Hozirroq bo'lsam ko'ngillashib ketira oldikmi? Men o'zim o'quvchim bo'ladi. O'zim bitirtirganman. Mana bugun xonadonga tashrif buyurtiribmiz, o'sha opalar sabab biz mana shu yerga. Bir mana shu musofirda yurgan opalarni bir duo qilib qo'ysangiz, tog'a. Duo qilsak opalarimiz omon-salomatlik bo'lsin. Damlikka kirsin, ishiga baraka tilayman. Uzoq umr, baxt saodat tilsin. Xormasdan g'ayrat qilib ishlayversin. Amin. Mayli, bayram yaxshi o'tsin sizlar. Charchamaysizlar.